Президент Трамп АКШ миграцион тизимини тубдан ислоҳ қилмоқчи. Америка бедарвоза юрт эмас деди у. Терроризм ва зўравонлик чуқур илдиз отган жамиятлардан келаётган одамлар қаттиқ текширувдан ўтади. Декабр ойида Берлинда хунармандлар бозорида юк машинасида амалга оширилган террор хуруҷи президент Трамп назарида муҳожирларни кескин назорат қилиш керакligini эслатувчи воқеа. Режаларимни олдин ҳам айтганман. Мен ҳақ эканимни ҳамма кўриб турибди. 100% ҳақман. Ҳозирги вазиятга чидаб бўлмайди. Lekin yangi prezident aynan qanday chora ko'rmoqchi ekanini hali bilmaymiz. Tizimni yangilash katta mablag' talab qiladi. Qolaversa vaqt va xohish. Lavinia Limon qochqinlar va muhojirlar huquqlari uchun kurashuvchi tashkilot rahbari. Prezident Trump deydi, qochqinlarni kiritmang desa bas, muayyan toifa vakillari uchun eshik yopiladi. O'tgan yili Kaliforniya shtatidagi terror xurujlari ketidan Trump musulmonlarni umuman AQShga yaqinlashtirmaslik kerak deb chiqqan edi. Men Qo'shma Shtatlarga birorta musulmon kirishiga ruxsat berilmasin deyman. Vashingtondagi siyosatchilar mamlakatda nima bo'layotganini bilmaydi. What the hell is going on? Bu taklif o'shanda ham hozir ham qarshilikka uchrab qoralab kelinadi. Muhojirlarni diniga qarab ajratish diskriminatsiya hisoblanadi. Sobiq elchi Ruben Brigitte uzoq yillar davomida afrikalik qochqinlar bilan ishlagan. Hech kimni e'tiqodiga qarab kamsita olmaysiz. Bu katta xato bo'ladi. Nafaqat qochqinlar, balki sarhadimizga qadam qo'yishni xohlagan har bir shaxs huquqi buziladi. Bunda ajratish qadriyatlarimiz, qonunlarimizga zid. Trump keyinroq bu takliflarini o'zgartirib, musulmonlar vaqtincha man etilishi mumkin deya boshladi. Yevropadagi suriyalik qochqinlar masalasi hamon dolzarb. Obama davrida Amerika eshikni ular uchun kattaroq ochib boshlagan edi. Bu yil 2 baravar ko'proq qochqin qabul qilinishi kutilmoqda. Bu odamlar o'zi kim, qayerdan, nima xohlaydi, hujjatlari qani? Hukumatimiz bu masalani obdon o'rganib qaror qilishga qodir emas. Minglab qochqinlar orasida terroristlar, islomiy davlat odamlari kirib keladi. 2001-yilning 11-sentyabr voqealari ketidan prezident Jorj Bush qochqinlarning kirishini 6 oy davomida cheklab qo'ygan edi. Keyingi 2 yil mobaynida esa xavfsizlik organlari bu tizimni isloq qilgan. Qochqinlar orasida terroristlar ham kirib keladi deya vahima ko'tarish uchun asos yo'q. Bunday tahdid ehtimoli past ekani qayta-qayta isbotlangan. Trump esa shu paytgacha AQShga kelgan suriyaliklarni chiqarib yuborish ham mumkin. It is against international law. Qochqinlarni qaytarish xalqaro qonunlarga zid. Ular hayoti xavf ostida ekanini isbotlagan, xalqaro va mahalliy tekshiruvlardan o'tgan. Qochqinni xavf tomon qaytarib yuborish xalqaro qonunlarni qo'pol buzish bilan barobar. Mutaxassislar ta'birichi, prezident Trump musulmon davlatlardan qochqinlar oqimini cheklashdayim. Bu degani, Amerikaga keladigan muhojirlar soni qariyb 50%ga kamayishi mumkin. Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai.